Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلصları, قرآن طالبları, قرآن-ı Kerim şeydaları. Allah Subhanahu ve Taala'nın fazlı merhameti bilen bugün قرآن-ı Kerim'den yine bir surani örgenişke bel bağlayıp türüpmiz. Üşbu uchrashuvimiz, ushbu diydorimiz inshaalloh Rabiul Avval oyini demak so'nggilarida bo'lyapti. Biz o'tgan darslarimizda Rasul akram alayhissalotu vassalomning qiroatlari vasf haqida manbalarni, ma'lumotlarni o'rtoqlashayotgan edik. Rasul akram alayhissalotu vassalomning qiroatlari borasida kelgan hadislardan so'nggisi Rasul akram alayhissalotu vassalomning Qur'ondan vazifalari borligi haqidagi rivoyat hisoblanadi. Aws ibn Huzayfa roziyallohu anhu aytadi: Rasul akram alayhissalotu vassalom bilan birga edik. U zot alayhissalom odatda har kuni kechki mahallarda oldimizga chiqar va suhbatlashib, suhbatlardan bahramand bo'lib o'tirardik. Bir kuni kech qolib qoldilar. Va chiqqanlarida biz aytdikki, ey Allohning rasuli, bugun sal hayallab qoldingiz, biz ancha kutdik, dedik. Shunda Rasul akram alayhissalotu vassalom, to'g'ri, lekin meni Qur'ondan hizbim, ya'ni kundalik vazifam bor. Bugungi kundalik vazifamni tugatmay turib, oldingizga chiqishni istamadim, dedilar. Aws ibn Huzayfa aytadiki, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdan so'ralmabdi-ku, lekin sahobalardan so'radim deydi. Sizlar Qur'onni qanday bo'laklarga bo'lib vazifa qilardinglar? Sahoba ikromlardan so'rayapti Aws ibn Huzayfa, sizlar Qur'onni vazifa qilib olar ekansizlar, qanday taqsimlardinglar mana shu taqsimda? Shunda ular aytishdi: 3ta, 5ta, 7ta, 9ta, 11ta, 13ta va mufassal. Buni qanday tushunamiz? Ya'ni 3ta sura, birinchi kuni 3ta sura, keyin 5ta sura, keyin 7ta sura, keyin 9ta sura, keyin 11ta sura, keyin 13ta sura, undan keyin mufassal, ya'ni Hujurot surasining Qof surasining pasi. Sahoba ikromlarning ushbu taqsimini bizning qiroat bobidagi ustozlarimiz Famiya bi shauqin deb qisqartirma qilishgan. Fa Surai Fotiha, Fotihadan Moidagacha fam yab bo'lsa, demak Yunus bo'ladi. Moidadan Yunusgacha yab Bani Isroil, ya'ni Isro surasi, demak Yunusdan Isrogacha 3-chi kuni bo'ladi. Shau degi va demak Famiya bi shau bo'lsa shuaro. Isrodan shu arogacha, shu arodan Vassoffatgacha, Vassoffatdan Qofgacha, Qofdan pasi 7-chi kuni o'qiladi. Mana shu taqsimni sahoba ikromlarning ko'pchiliklari Qur'onni xatm qilish uchun o'zlariga vazifa qilib olishgan ekan. Yuqorida oldinda aytib o'tdik, Qur'oni Karim tarqoq nozil bo'lgan. Buni hikmati ham mana shu. Suralar boshlangan, ayrim suralar tugal nozil bo'lsa, ayrim suralar to'lib boravergan. Nozil bo'lgan oyatni payg'ambar alayhissalom bu oyat falon surada falon oyatdan keyin qo'yiladi deganlar. Mana shu tartibda odamlarning zehnida, qalbida Qur'on jamlanib borgan. Yuqoridagi taqsimda suralar to'lmagan bo'lishi mumkin bir qismi o'sha vaqtlarda, lekin vaqt o'tishi bilan to'lib borgan va tartib ana o'sha bo'yi qolgan. Bugungi kunda ham eng xatmda xatmni eng afzali mana shu bir haftalik xatm hisoblanadi. Bu demak qorilar uchun,
Qur'onga ko'proq vaqt ajrata olganlar uchun. Lekin Qur'onga ko'p vaqt ajrata olmaydigan, eng quyi darajada vazifa qilgan kishi Qur'ondan har kuni bir pora vazifa qilishi kerak. Mana shunda bir oyda bir xatm bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom mana shuni ko'pchilik sahobalarga tavsiya qilganlar. Shu bilan birga ulamolarimiz aytadilar, Ibrohim Nahaiydan rivoyat qilinadi. 40 kundan ortiq, yoyinki bir oydan ortiqda Qur'onni xatm qilmaslik makruh hisoblanadi. Ya'ni kishi uchun ayib hisoblanadi. Mu'min banda uchun karohiyatli holat hisoblanadi. Bu faqat qorilar uchun, domlalar uchun, mullalar uchun emas, balki omma musulmonlar uchun aytilayotgan gap. Har bir musulmon odam bir oyda bir xatm qiladigan darajaga yetishi kerak. Shu o'rinda ustozimiz Shayx Muhammad Solih Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining Andijonga borganlarida qiblagohlari Muhammad Yusuf hojadani masjidlarida Qadr kechasida aytgan gaplarini eslagim keladi. Ramazon oyi, Ramazon shukuhi barq urib turgan payt, hamma shavqu zavqda Hazratga shu yerlik kishilardan biri minnatdorchilik bildirib, shu vaqtdagi holatlardan xursand bo'lib so'z ochib, taqsir qarang, mana Allohning marhamati juda go'zal ishlar, yaxshiliklar bo'lyapti. Mana masjidimiz qarang, namozxonlarga to'la. Yoshlarimiz orasida ibodatliklar ko'payyapti. Va hokazo deb xursandchiligini izhor qildi. Shunda Hazrat Alloh rahmatiga olsin ajoyib bir qoidani aytganlar. Bu hammamiz uchun bir umrga bir mezon bo'lsa arziydi. U kishi aytdilarki, juda yaxshi. Namozxonlarimiz safi kengaygani yaxshi. Masjidlarimizga namozxonlar to'lgani yaxshi. Yoshlarimizning orasida namozxonlar, ilmga rag'batli kishilar ko'paygani undan ham yaxshi. Mana bunday xatmi Qur'onlar bo'layotgani, bunday bir ko'tarinkiliklar, yurtimiz tinchligi, hammasi yaxshi. Hammasi go'zal. Lekin bu degani ish bitdi, hamma yo'q bo'ladigancha bo'ldi, yetib keldi degani emas. Balki men sizlarga me'yor ma'nosida aytmoqchiman, dedilar taqsir. Biz hammamiz, ommatan xalqimiz bir oyda bir xatm qiladigan darajaga yetsak, xalqimizning ishchisi yu, dehqoni, savdogari yu, aytaylik amaldori hammasi bir oyda bir xatm qiladigan darajaga yetsak, ana o'shanda biz dinimizda o'rta pog'onadan o'tgan bo'lamiz. Yana bor. Yana shuncha amal qilishimiz kerak bo'lgan amallar, fazilatlar, xislatlar bor, dinimiz ahkomlari bor. Lekin biz har birimiz xatmni bir oyda bir qiladigan darajaga yetganimizda biz mana shunda din borasida, islomga amal qilish borasida o'rta pog'onadan o'tgan bo'lamiz. Ana, demak, bu vazifa qilish Qur'ondan vazifa bo'lish har bir mu'min bandaga nihoyatda zarur. Rasul akram alayhissalotu vassalom vahiyni qabul qilayotgan zot, qalblarida Qur'onning jamlanishini Alloh zimmasiga olgan zot, tillarida tilovat qilinishini Alloh zimmasiga olgan zot, vahiyni farishtadan bevosita qabul qilayotgan zot, namozda, xutbalarda, boshqa ta'limda Qur'ondan o'qib sahobalarga ta'lim berib eshittirishdan tashqari o'zlari Qur'ondan vazifa ham qilgan ekanlar va mana shu vazifalarga izchil amal qilgan ekanlar. Vazifalari bitmagani uchun ana sahobalar kutib tursalar ham biroz hayallab vazifani tugatib keyin ularni oldiga chiqqan ekanlar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning siyratlaridagi bu kabi holat hammalarimizga ibrat bo'lishi kerak. Qur'oni Karimga bo'lgan shavqu zavqimiz yana ham ortishiga sabab bo'lishi lozim. Bugungi o'rganadigan suramiz Nasr surasi. Nasr surasi Qur'oni Karimda mushaf tartibi bo'yicha, demak, 110-chi sura hisoblanadi. Undan keyin demak Masad, Falaq, Ixlos, Falaq va Nas qolgan 4 sura. Bu sura 110-chi sura tartib bo'yicha, lekin nozil bo'lish tartibida 112-chi sura hisoblanadi. Ya'ni undan keyin Moida va Tavba suralari nozil bo'lgan, lekin butun ucha nozil bo'lgan sura sifatida oxirgi sura hisoblanadi. Ibn Abbos roziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. U kishi Qur'oni Karimdan oxirgi nozil bo'lgan sura qaysi degan savolga Nasr surasi deb javob berganlar. Lekin oxirgi nozil bo'lgan oyatlar Nasr surasidan emas-ku degan savolga ulamolarimiz aytadilarki, Ibn Abbos
butunicha nozil bo'lgan, oxirigacha nozil bo'lib bitgan sura degan ma'noda mana shu gapni aytgan. Chunki Maida Tavba suralarini boshlanishi oldinroq nozil bo'lgan. Yoki Baqara surasi. Lekin bu suralarning oyatlari hali tugallanmagan bo'lgan. Nasr surasining oxiri boshlanishi, ya'ni Bismillahir Rahmanir Rahim nozil bo'lganda surani boshlanishini bilardilar. Demak, basmala bilan nozil bo'lgan sura nozil bo'lishidan surani bilgan bo'lsalar, mana shunday kayfiyatda oxirgi sura deb qabul qilingan sura qaysi bo'lsa, deyilsa, mana shu Nasr surasi deb aytish mumkin. Nasr surasining Fath degan nomi ham bor, Suratul Fath. Nega desa, surada Allohning nusrati va fathi kelsa degan ma'no ishlaydi. Ana o'shanda Nasr va Fath so'zlari bir-birini to'ldirib kelgan, shuning uchun bu surani Fath deb ham ataladi. Ibn Abbos, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Fath surasini Tawdi' vidolashuv degan nomi ham bor deganlar. Nega desa, bu sura payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning ajallari yaqinlashganini anglatish ma'nosini ham o'z ichiga olgan edi. Bu borada Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan alohida rivoyat bor. Imom Buxoriy, Sahih Buxoriyda keladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma aytadi: Umar radhiyallohu anhu o'zining mashvarat majlislariga meni ham taklif qilardi. Shunda Quraysh muhojir sahobalardan kattalari, yana boshqa katta maslahatgo'y ayollar Umar radhiyallohu anhuga aytishdi: Sen har safar bu yosh bolani biz oramizga qo'shib olasan. Bunaqa yosh bolalar bizda ham juda ko'p. Biz ham olib kirsak bo'ladi bo'lmasa? Degan ma'noda e'tiroz bildirishdi. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu: Yo'q, sizlar men bilgan narsani sizlar bilmaysizlar. Dedilar-da, meni chaqirtirdi. Keyin men kirib borganimda Ibn Abbos radhiyallohu anhu moga Hazrat Umar savol beribdilar. Iza ja'a nasrullohi val fath surasi nimani bildiradi? Degan ma'noda savolni beribdi. Iza ja'a nasrullohi val fath haqida nima deb aytasizlar? Nima deb izohlaysizlar bu surani? Deb Umar radhiyallohu anhu haligi katta sahobalarga savol beribdi. Shunda ular: Endi bu surada Alloh bizlarni hamd aytishga, unga istig'for aytishga buyuryapti. O'zining tavbalarni qabul etuvchi zot ekanini aytyapti, degan ma'noda javob berishibdi. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu Ibn Abbosga yuzlanib: Sen aytchi, bu sura haqida nima deya olasan? Deb savol berdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu javoban aytdiki: Bu sura Rasul akram alayhi salatu vasallamning ajallari yaqinlashganining alomati. Alloh bu sura bilan u zotga mana shu narsani bildirmoqda, deb aytdim, deydi Ibn Abbos radhiyallohu anhu. Va iza ja'a nasrullohi val fath, fath degani bu Makka fathi. Makka fathi esa Rasulullohning ajallarining alomati edi, deb Ibn Abbos radhiyallohu anhu izohlagan ekanlar. Shunda Umar radhiyallohu anhu: Men ham bu sura haqida aynan sen aytgan narsani bilaman xolos, deb ta'kidladilarda va yonidagi boshqa sheriklarga, sahobalarga: Mana bu bolani oramizga qo'shishimda nima maqsad? Buning qanday xususiyati borligini sizlar ham bilgan bo'lsanglar kerak, degan ma'noda ularga haligi bildirgan e'tirozlariga javob berdilar. Imom Dorimiy, Ibn Murdavaylar: Iza ja'a nasrullohi val fath surasi nozil bo'lganda Rasululloh alayhissalotu vassalom Fotimani chaqirib, unga o'zlarining ajallari yaqinlashganini aytganlarini rivoyat qilishadi. Bu ham demak rivoyatlarda kelgan. Demak, payg'ambar alayhissalotu vassalom ham bu surani vidolashuvdan, ya'ni ajallari yaqinlashganini alomat sifatida tushunganlari mana shu Imom Dorimiyning rivoyatlarida kelgan ekan. Endi bu surani o'rganishga kirishamiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا Xo'p, endi ushbu surada uchrashi mumkin bo'lgan, ehtimoli ko'p bo'lgan xatolarni eslab o'tsak.
Men shu yerda basmala haqida ham to'xtalmoqchiman. Hali ham ko'pchilik o'quvchilarimizda basmalada xato kuzatilmoqda. Meni kuzatishim bo'yicha guruhda topshirayotganlar qiroatlardan kelib chiqib aytayapman. Bismillah. Sin yaxshi chiqmayapti. Bismillah. B'ni kasrasini yaxshi aytishimiz kerak. Keyin Ar-Rahman Ar-Rahim so'zlaridagi ha'ni qanaqadir bir xoga yaqin. Rahmanir Rahim tarzida aytish ham ko'p uchrayapti. Buni ham to'g'rilashimiz kerak. Ar-Rahmanir Rahim. Aynan bo'g'izning o'rtasidan aytishimiz lozim. Xo'p, endi suraga doir xatolarni eslab o'tsak. Surada uchrashi mumkin bo'lgan xatolarni. Iza mana shu joyda zalda albatta til bosish kerak. Biz o'zbek tiliga bu tovush hozir jonli o'zbek tilimizga yod bo'lgani uchun ko'pchilik iza jaa deydi. Yo'q, bu xato. Iza jaa. Demak, bu yerda mad bor. Madni 4 yo 5 harakat cho'lishimiz kerak. Ko'pchilik jaa nasrulloh deb hamzani hamzadan keyin ham alif qo'yib qo'yadi, bu xato. Jaa nasrulloh. Jaa nasrulloh. Nasrullohda sod undoshi bor. Sod undoshi istilo harflaridan nasrulloh deb sin aytib qo'yish holati ko'p uchraydi. Nega desa, bizda nasrulloh degan at bor, ism bor. Ana o'shanga odamlarning tili o'rgangan, shuning uchun nasrullohda ham sodni sin qilib qo'yishadi nasrulloh deb. Nasr degani bu burgut degani. Nasr bo'lsa, bu nusrat, yordam degani. Shuning uchun Qur'on tovushlarini to'g'ri talaffuz etishga nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Aks holda Qur'onning Qur'onligi ketib qoladi va namoz buziladi, o'quvchi gunohkor bo'ladi. Hech yo'q sinni soddan ajraydigan darajada, juda mukammal bo'lmasa ham sinni soddan ajraydigan darajada yoki boshqacha qilib aytsak, sodni sindan ajraydigan darajada farqli aytishimiz kerak. Nasrulloh. Nasrullohda ro yo'g'on o'qiladi. Bunga ko'pchilik e'tibor bermay qoladi. Hatto qorilar ham roni nasrulloh deb ingichka aytib qo'yish holatlariga mana shunday xatoga yo'l qo'yib qo'yishadi. Shuning uchun roni yo'g'on aytishni unutmaslik kerak. Nasru. Nasru mana nasru nas ko'pincha sin aytsangiz ro ham ingichka bo'lib ketadi mana. Nasru. Yo'q, nasru. Ru yo'g'on bo'ladi. Nasrullohi والفتح من والفتح so'zida vaqf qilganimizda ta'daga haliga ham sifatini urg'u bilan ijro qilishni unutmaslik kerak. Aks holda ta eshitilmay qoladi. Walfath. Mana walfath. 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 Mana shunday mashq qilinadi. Fat. Fat. Fath. Endi fat va sukunli ta'dan keyin hani ham sokin aytish biroz mashaqqat, lekin mashq bilan buni egallash mumkin. Wal fath. Endi wal fatuh deydi ba'zi odamlar. Wal fatuh yoki wal fatih. Fatha yoki kasra yoki zammani hosil qilib qo'yadi. Bu umuman xato. Tani aniq sokin aytish va hani ham ana shunday sokin bilan aytib to'xtash kerak. Bu faqat mashq, mashg'ulot talab qiladi. وَرَأَيْتَن نَّاس demak bu oyatda varo nu varaaytan nas deb roni ingichka aytish ko'pchilik kishilarimizda uchraydi, bu xato. Va varo varo varaayta varaaytan nas yadkhuluna da ko'p odam dalni qalqala qilmay yadxuluna deydi, natijada tagi o'xshab qoladi. Dalni albatta qalqalasini unutmaslik kerak. Yadxuluna fi dinillahi. Mana shu fi dinillahi so'zida
fi dinillahi fi din şu ya bunusunu ya bunusunu çözmeye koyuş halat var. Fi dinillahi ya ki fi dinillahi. İkilesi ham hata. Fi dinillahi fi dinillahi afwaja. İkala sözünü koşuvarış halatları ham üçüreydi. Fi dinillahi afwaja. Fi dinillahi afwaja. Or arga ya hasıl kılgandik. Bu qaladı. Ajratish kerak. Fi dinillahi afwaja hamza çıksın. Afwaja. Endi mana shu joyda fa'ni agar shovqinini yetarli qilmasangiz v'ga o'xshab qoladi. Afwaja yoki eshitilmay qoladi. Af afwaja fa undoshi ham va undoshi ham labdan hosil bo'lgani uchun lab ya unisini ya bunisini chala aytish ketib qolishi mumkin. Shuning uchun ta'anni, ya'ni xotirjamlik bilan fa'ning shovqinini yetarli darajada hosil qilib, keyin va undoshni aytishga o'tiladi. Afwaja afwaja. Mana shu jimni, keyin sura boshidagi izajadagi jimni agar sal sirg'altirsa, chega tortib ketib qoladi. Mana shunga ehtiyot bo'lish kerak. Afwaja u chala bu. Afwaja afwaja jimni qattiq aytish lozim. Fasabbih fasabbih so'zida ko'p odam baning kasrasini e qilib yuboradi, e qilib aytadi. Fasabbih fasabbih bu e. Qur'onda bu kasrani e qilib aytish faqat bitta bizning rivoyatimizda, Hafs rivoyatida faqat bitta Hud surasida keladi, boshqa joyda yo'q. Boshqa hamma joyda xolis i aytish kerak. Fasabbih fasabbih. Endi shu joyda hani agar e'tibor bermasangiz eshitilmay qolishi mumkin. Fasabbih fasabbih yumshoq haga aylanib ketib qoladi. Shuning uchun biroz qunt qilamiz. Fasabbih bihamdi robbika bihamdida bihamdi bo'lib qolmasin, bini kasrasi aniq chiqsin. Bihamdi robbika robbikada bani oldingi robb so'zlarida aytganimizdek ikkalasini ham jaranglik aytishimiz kerak. Bihamdi robbika wastag mana shu wastagfir kalimasida haqida alohida to'xtalamiz. Vastagfir kalimasi bu qorilarni kerak bo'lsa qiroatini, qiroatdagi mahoratini sinash uchun o'qitiladigan oyat hisoblanadi. Sura hisob jumla hisoblanadi. Vastagfir vastagfir mana shu joyda vastag g'oni xo qilish holati ko'pchilikda uchraydi. Keyin firu deydi ko'p odam. Vastagfiru unda ro zammali bo'lib qoladi. Vastagfiru. Ro sokin, undan oldingi fa esa kasralik. Vastagfir. Vastagfir. Mana shundoq. Endi orqasidan hani qo'shsangiz vastagfir. Hani sokin rodan so'ng aytasiz, uni ham sokin qilishingiz kerak. Mana shu joyi mahorat talab qiladi, mashq talab qiladi. Endi ba'zi bir qiroat ustozlar aytadiki, shuni ko'pchilik eplash qiyin. Vastagfirda qoidaga muvofiq chiroyli qilib to'xtash qiyin, vaqf qilish. Shuning uchun bu joyni ulab o'qishni ommaga ulab o'qishni o'rgatgan yaxshi deydi. Va mana shuni biz ham aytamiz. Ulab o'qiganingizda haligi ikkita sokinni ketma-ket talaffuz qilish mashaqqati yo'q. Uni demak ado etish osonroq bo'ladi. Ulaganda vastagfirhu innahu ulab ketiladi. Vastagfirhu innahu kana tawwaba. Demak tawwaba so'zida ko'pchilikda uchraydigan xato tawwaba deb turib qolish g'unni qiyandaqa. Bu xato
yoyinki tavva cho'zilib qolish. Tavva cho'zilib qoladi. Shuning uchun bunday paytda vavni biroz mahkamroq ushlab shaddali qilib aytiladi. Tavva tavva. Demak, suradagi ehtimoli sodir bo'lish ehtimoli ko'proq bo'lgan xatolar deb mana shu kamchiliklarni aytsak kifoya inshaalloh. Yana boshqa kamchiliklarni tilovat mobaynida, mashq mobaynida, mashqni yaxshi tinglash orqali aniqlab, to'g'rilab borish mumkin. Hozir surani endi butun necha o'qiyimizda, keyin men suralarni yodlash bo'yicha maslahat so'ragan azizlarimizga qisqacha mana shu suralarni yodlash borasida o'zimiz tajribadan o'tkazgan ayrim demak ma'lumotlarni taqdim qilaman inshaalloh. Aytgan suraning ma'nosi bilan tanishib o'taylik oldin. Bismillahirrohmanirrohim. Iza ja'a nasrullohi val fath. Allohning nusrati va fath kelsa. Wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Odamlarning Allohning diniga top-top bo'lib kirayotganini ko'rsang. Fasabbih bihamdi robbika. Robbinga hamdu sano aytib uni poklab yod et. Tasbih ayt unga. Vastagfir. Unga istig'for ayt. Undan mag'firat talab qil. Allohdan mag'firat talab qilish bu Allohdan gunohlarni kechirishni so'rash bilan birga o'z zotining marhamati, lutfi inoyatini so'rash hisoblanadi. Gunohimizni kechirgin va yana kechirish bilan birga bizga yana marhamat ko'rsatgin degan ma'no bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda kim iymon keltirsa, illaman taba va amana va amila solihan fa ulaika yubaddilullohu sayyiatihim hasanat degan. Iymon keltirib, amali solih qilgan, yaxshi amallarni qilgan kishilarga Alloh yomonliklarini, gunohlarini yaxshilikka almashtirib beradi deya marhamat qilgan. Biz gunohlarimizni kechirishni Allohdan so'rash bilan birga qarang qanday buyuk ma'no. Parvardigor bizga gunohlarimizni kechirib, bizni mag'firat qilish bilan birga rahmatingni yog'dirgin. Lutfu inoyatingni darg' tutmagin degan ma'nolar mag'firat so'zining tub ma'nosida o'z ifodasini topgan. Innahu kana tawwaba. Zotan u zot tawwobdir. Tawwob degani tavbalarni ko'p qabul qiluvchi, to'xtatmay qabul qiluvchi, hech bir demak istisnosiz haqiqiy tavbalarni qabul qiluvchi, o'ta tavbalarni qabul qilib gunohlarni kechiruvchi zot degan ma'noni bildiradi. Bismillahirrohmanirrohim. Iza jaa nasrullohi wal fath. Wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Bitta so'zda ko'p uchraydigan xato yana esimga tushib qoldi. Afwaja kalimasida ko'p odam afuvaja, afuvaja deb fani tebratib qo'yadi yoki afuvaja deb zammaga moyil qilib qo'yadi. Mana shundan ehtiyot bo'lish kerak. Afuvaja, afuvaja tarzida toza, xolis sukun bilan
aytish lozim. Endi yodlash usullari haqida maslahat so'rashgan ekan. Mana Qur'oni Karimdan suralarni o'qiyapmiz, o'rganyapmiz. Bularni qanday yodlab borsak bo'ladi? Biz tajribada o'tkazgan, o'zimiz tajribadan o'tkazgan va ko'pchilikda manfaatini ko'rgan usulni men qisqacha eslab o'taman. Alloh nasib qilsa, kelgusida yana bu borada bir alohida suhbat qilish niyatimiz ham bor. Birinchi bo'lib ravon o'qishni o'zlashtirish kerak. Mana hattani shi qiynalgan odam dastlab so'zlarni o'qiyotganda ikkilanib o'qiydi. Nasrullohi deb masalan dudulanib o'qir. Mana shu narsani birinchi bartaraf etish kerak. O'qiganda tekiz o'qiydigan holatga olib kelish kerak. Bunda qanday qilinadi? Masalan iraja nasrullohi val fathni mana shu surani aytaylik bir oyatdan o'qiladi. Birinchi bir oyatni İza jaa nasrullohi val fath. Mana shunday bir oyatning o'zini ravon o'qib olgandan so'ng endi yodlashga harakat qilinadi. Shu joyda tajribadan o'tgan bir narsa shuki yodlashdagi eng oson usul, eng qulayi yodlaydigan saboqni kechqurun o'qib, ertalab turib yodlash. Masalan, İza jaa nasrullohi surasini, İza jaa nasrullohi mana shu Nasr surasini bugun kechki payt mashq qilib yotamiz. Hammaning zehni har xil, hammaning savodi har xil. Shuning uchun mezon shuki, nechta o'qib yotamiz deydi masalan, kechki payt. Nechta o'qishimiz kerak yotishdan oldin desa, javobimiz bir. Yotlanay deydigan darajada o'qish kerak. Hammaning savodi har xil, zehni har xil, xotirasi har xil. Muhimi shu, yotlanib qolay degan holatga olib kelish kerak. Ozgina o'qisa yodlanadigan holatga yaqinlashtirib, mana shunday holatga olib kelib, keyin yotilsa, shart shuki yotishdan oldin o'qiladi bu saboqni. Undan keyin telefon tutish, internet ko'rish, televizor ko'rish kabi yoki hatto kitob o'qish ham bo'lmasligi kerak. Oxirgi o'qiganingiz mana shu surani o'qishingiz bo'lsin-da, keyin uyquga boring. Ertalab turilsa, birinchi, ikkinchi, to'rt kun, besh kun bilinmasligi mumkin. Lekin har kuni mana shu zayilda agar mashq qilib borilsa, bir hafta o'n kunda shunday bir holat bo'ladiki, tajribada ko'rilgan holat. Ertalab tursangiz, kechki payt o'qigan saboq, sura deyarli yodlanib qolgan bo'ladi. Biz o'zimiz shunaqa o'qiganimizda, ertalab turib turganda tursangiz, kallangizda, miyangizda, xotirada aynan kechagi sura aylanayotgan bo'ladi. Va deyarli yodlanib bo'lgan bo'ladi. Tahorat qilyapti bilan, tahorat qilib kiryapti bilan yoddan o'qib kirish mumkin. Boring unchalik bo'lmadi deylik. Unchalik bo'lmagan taqdirda kelib o'tirib, kechki payt oyat-oyat o'qilganmidi? Yana oyat-oyat o'qiladi. Faqat oldin 3 marta butun o'qib qo'yiladi. Surani 3 marta butun o'qiyasizda, keyin oyat-oyat yodlaysiz. Kechki payt ham shunday qilish kerak. Oyat-oyat yodlanay deganda, masalan, bir oyatni yodlanay deguncha o'qib keyingi oyatga o'tiladi. Keyingi oyatni ham mana shu holatga olib kelib, ikkalasini qo'shib 1-2 takror qilinadi. Keyin undan keyingi oyatga o'tiladi. Mana Nasr surasi, demak 3 oyat bo'lsa, 3 ga bo'lib ana shunday qilib o'qiladi-da, oxirida surani butun qilib, saboqni butun qilib 2-3 yoki 5-6 marta takrorlab, keyin demak kechqurungi vazifani yakunlanadi. Ertalab turib yana 3-4 marta butun o'qiladi. Saboqni undan keyin 3-4 marta butun o'qib sal yaqinlashtirib olgandan so'ng oyat-oyat yodlanadi. Kattaroq suralarda bo'lsa qator-qator yoki masalan bir qator, bir ikki qatorgacha bo'lgan oyatlarni bir oyatdan qilib yodlanadi. Yodlab bo'ldingizmi? Yodlabla masalan Nasr surasi kichkina sura, endi bu qisqa sura, hajmi katta emas. Bu surada masalan oyatlarni yodlab bo'lgandan so'ng 20 ta sanab qo'yish kerak. İza jaa nasrullohi val fath. İza jaa nasrullohi val fath deb yodlaganingizni 20 ta sanaysiz. Undan keyin ikkinchi oyatga o'tasiz. Ikkinchi oyatni ham 5 ta 10 ta yodlanadi. U ham 20 ta sanoq. Undan keyingi oyat ham shunday qilinadi-da, keyin qo'shib jamlab butun qilib o'qiladi. Agar saboq uzunroq bo'lsa, ikkinchi oyatni qo'shgandan so'ng birinchi oyat bilan ikkinchi oyatni qo'shib 3-4 o'qib tiklab olinadi. Oldingi oyat bilan birga qo'shib tiklab olinadi. Undan keyin 3-oyatga o'tiladi. Masalan 4-5 oyatlar bo'lsa,
har bir oyat qo'shilganda tepadagi oyatlarni birga qo'shib 3-4 o'qib tiklab-tiklab borilsa jamlash oson bo'ladi. Sura tugadi, oyat-oyat yodlab 20 ta qilindi, yoki kimgadir bu oz bo'lsa 30 ta qilar, kimgadir bu ko'p bo'lsa 15 ta qilar. Ravon yoddan bemalol qiynalmasdan o'qiladigan holatga olib kelinadi. Ana undan so'ng Qur'on surani to'lig'icha sanoq qilinadi. Umumiy qoida shuki, umumiy qoida. Yodlangan saboqni yodlagandan so'ng 100 ta qilish kerak.